Do'stlar, 2026-yil 23-aprelda kuzga tayyor bo'ladigan ko'chatlarimiz, nok ko'chatlarimiz bu. Holati 60 santimetrdan o'tdi. Bu bex ko'chatlarimiz Izabela bexlaridan. Juda chiroyli bo'lib, bo'ylari o'sib, hammasi yo'g'onlashib boryapti. Yo'g'on shoxlarini tushirib, balki bo'ylarini tushirib, yakka lider qildik, xudo xohlasa. Uzog'i bir haftada forma beramiz. Hammasi bir xil bo'lgandan keyin. Bu ko'chatlarni kuz mavsumiga ko'paytirib qo'yganmiz. Bemalol zakaz beraverasizlar, zakaz berilishni boshlaganmiz. Kimga kerak bo'lgan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Doim sog' bo'linglar, kam bo'lmanglar.